Salom aleyküm. Men davlat ishiga kirmoqchiman, lekin qaysi kasbni tanlashni bilmayapman. Turmush o'rtog'im ishlashimni xohlamayapti. Qanday ko'ndirib yaxshi ishga ishlasam bo'ladi? Maslahat bering, tasavvur qiling. Avval aniqlik kiriting, chunki hozir sizda aniqlik yo'q. Men nimadir qilmoqchiman, nima qilishimni bilmayman, deyapsiz. Men nimadir yemoqchiman, nima yeyishimni bilmayman, deyapsiz. Men nimadir kiymoqchiman, nima kiyishimni bilmayman, deyapsiz. Tushunyapsizmi? Siz o'zingiz bilmagan narsani boshqalar qayerdan biladi? Siz oldin aniqlik kiritib oling. Men o'zim nima xohlayman? Men qaysi ishda o'zimni yaxshi his qila olaman? Qaysi ishda ishlasam menga yoqadi? Menga o'zim nima yoqadi? Menga nimadir yoqadi, nima yoqishini bilmayman. Bu yerda aniqlik yo'q. Hech qanday aniqlik yo'q. Shuning uchun daftar ruchka oling-da, aniqlik kiriting. Oldin nima xohlashingizni toping. Nima istashingizni toping. Shunda aniq bo'lgandan so'ng tasavvur kuchidan foydalaning. Ya'ni o'sha ishda ishlayotganingizni, o'sha vazifani bajarayotganingizni tasavvur qiling. Tasavvur kuchidan foydalaning. Shunda balki aniqlik bo'lgandan so'ng turmush o'rtog'ingiz ham ruxsat berishi mumkin.